bo'ladigan narsa bu nastroykaga kiramiz. Shu yerda menda Qozog'iston deb yozib turibdi. Sizda O'zbekiston yoki boshqa davlat yozilib turishi mumkin. Shu joyini biz O'zbekiston emas, Qozog'iston emas, Amerika deb qo'yamiz, ya'ni США. Tvorческий studiya bo'limiga o'tamiz. Tvorческий studiya bo'limiga o'tganimizdan keyin shu yerda nastroyka bo'limiga kiramiz va shu yerda kanal degan yozuv bor. Kanal degan yozuvning ustiga bosib, strana проживания. U yerni ham O'zbekiston emas, США deb qo'yamiz. Undan keyin ключевые слова, ya'ni kanalizani odam ko'proq rekka chiqish uchun, videolaringiz tez otib ketish uchun ключевой so'zlarni qo'yib qo'yamiz. Ya'ni inglizchalab cat deb yozamiz, mushuk, cat. Undan keyin saqlanib qilamiz. Mana do'stlar, bizda Amerika YouTube kanali ochildi. Bundan keyingi videolarda Amerika YouTube kanaliga qanday qilib video qo'yishni sizlarga ko'rsataman. Video kommentariyasida 77 sonini yozib qoldiring. Men sizga Amerika kanalini qanday to'g'ri ochish kerak va uni sozlash kerak, shu haqida batafsil ma'lumot bilan bo'lishaman.